Assalomu alaykum, Ramshxon kuzatuvchilari. Yana bir mijozimizga bizda quyosh paneli borligini xabaringiz bor, quyosh paneli qo'yib beramiz. Hop, bu yerga 20 kilovatlik ketyapti. 20 kilovatlik quyosh paneli qo'yib beramiz mijozimizga. Biz doimgi ustalarimiz. Kimgadir quyosh panel, qanaqadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Romshu Shukurovga murojaat qilishingiz mumkin. Bu joyga 20 kilovatlik o'rnayapti. 75 millionga 30 kilovatli invertor bilan kimgadir kerak bo'lsa murojaat qilishingiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin, 20 kilovatlik o'rnayapti bu xonadonga. Kimgadir quyosh paneli, shunga o'xshagan xizmatlar, jalyuzi parda va Akfa Plus, shunga o'xshagan xizmatlar kerak bo'lsa, Romshu Chuqurovga murojaat qiling. Bizga obuna bo'lishni unutmang. Bizda faqat qurilish mollariga yaxshi-yaxshi yangiliklar, yaxshi ko'rsatilgan xizmatlar ko'rsatamiz. Ko'rsatib boramiz. Romshu Chuqurovga obuna bo'ling, bizni kuzatishda davom eting. Rahmat hammaga.